Qarindoshlar bilan ko'rish. Ona, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Привет, осел! Haydan qimillagan kas, haydan qimillagan kas. Tog'a. San qalaysan, yigit? Yaxshimisiz? Bo'ldimi, nafasim yetmay qoldi, qarindoshlar, tugadimi? Yo'q, bolam. Ana mo'min keldi. Tur, mo'min bilan. Bo'ldimi? Qarindoshlar, tugadimi? So'rashavrim, nafasim yetmay qoldi-ku. Bo'ldimi? Tugadimi? Yo'q, qayda tugaydi? Katta halam keldi, tur so'rash. Bir gap aytaymi hammanglarga? Eshitinglar. Nimasini emsin, biz 2 soatdan beri so'rashib yotibmiz. Anu yaponiyaliklar robot yaratyapti. Biz 2 soatdan beri bir-birimiz bilan so'rashamiz.